Urushlar uzoqda qolgan. Ammo 5 jonning mana bu yagona xayma ostida umr guzaronlik qilishi oson emas. Fayzoboddagi janglar tufayli Mazori Sharifga qochgan Rahima onasi va 3 farzandi bilan xuddi shu yerda jon saqlamoqda. Yeri qishloqda qolgan. Uning o'lik tirigidan xabar yo'q. Ustiga ustak Rahima egizaklarga homilador. Doktor aytdi, xun zarratdan bo'ladigan qoning yo'q desin, de qoning o'tkirsan dedi. Nimaga tuplan zoya bo'ladi dedi. Nima qilaymiz? Marimiz bo'lsa, bir ishqlatganimiz bo'lsa, bir zat olsa biz yesak, qon o'tkirsak, mana kuna doktorga bir pul bo'lmasa, mana shuni o'tirgan latin tussa tushar ekan, qolsa qolar ekan deb. Nima qilay? Mana kampir bilan o'tiribman. Rahimaning onasi Xadija Fayzoboddagi qafshatqich urushlari chog'i bir farzandi bedarak yo'qolganini aytadi. Uning ham taqdiri hozircha qorong'u. Xadija shuningdek urushlar tufayli bor yo'g'idan ayrilgani, qizi va nabiralari bilan qochishga majbur bo'lgani haqida gapiradi. Nima narsandi zindagidan izzat yo'qdi, men ko'rib o'tiribsiz xaymani ichiga bir zot tuz yo'qdi. İzzat tuz. Zardabda kollalarimizgacha qolib ketgan bir mashq qolam bostimda yuvama kiyama shurga. O'ltiraman. Rahimaning tashvishi esa faqat oldidagi farzandlari emas. U qornidagi egizaklarini qanday dunyoga keltirishni, bolalarining mavhum kelajagini o'ylab ko'ziga uyqu kirmasligini aytadi. Onasi ham qizining homiladorlik davrini abgor bir sharoitda kechirayotganidan kuyinadi. Mana mavod xurokiga nima nima? Mavod xuroki mana shu qattiq non manshurdan tilab kelaman da, sonda kirman. Mashg'ini bachalagman. Bozordan olsa ham bo'lmaydi, qattiq qala girtigini o'g'in bo'lmaydi, non qilib kelaman. O'lvarda ketyapman. O'g'lim bor. Ularga yordam zarur, ammo hozirgacha bu yordamni bergovchi mehribon topilgani yo'q. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif.